Hozir opam tanlasin, siz bittadan tanlaymiz hamma. Bitta qozonni olib bor. Ha, bor. Bitta bor ya. Bitta mana opam tanlab berdi. Mana aralashtirib qo'yamiz, o'rtoqlar. Hech kim mana bu yerdagi hamma narsa haqqoniy. Men ham hozir chiqib jonli efirga qo'shilib ketgan odamman. Bu belgilanmagan. Hop, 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 hop. Man ulasam bo'lmaydi. Xo'p, Feruzaxon. Og'iz chiqib qoladi. Feruzaxon ekan, keyingi mana egasi Feruzaxon. Yozamiz nomerlarini, 90lik. Mana nomerlari 90lik 775 7906. 7906. Mana bu sovg'ani olishyapti. Mana jonli efirlarimizga ham ko'rsatib qo'yaylik. Shu sovg'a qozon набор ekan. Hamma ro'zg'orga kerak narsalarda. Feruzaxon. Ana shuni ham. Mana olishdi. Alo, Assalomu alaykum. alaykum assalom. Yaxshimisiz? Feruzaxon, siz bo'lasizmi? Ha, nima? Farg'ona shopdan sizni bezovta qilyapmiz. Siz anaqa qozon набор yutib oldingiz. Xarid qiluvdingizmi? Yo'q. Farg'ona shop magazin, stomatologiyani yonidagi magazinda sizni nomeringizni tashlab ketishgan ekan. Ha, nima yutib, nima oluvdim? Narsa olgandim. Haligi magazin, ha? Ha. Haligi оптовый. Ha, o'sha magazinga kelib sovg'angizni olib ketsangiz bo'ladi. Qozon набор yutib olibsiz, opa. Uncha yaxshi. Bo'ldi. Kelaverasiz. Rahmat, hali kiraman. Xo'p bo'ladi, Mana. sog' bo'ling. Rahmat. Navbatdagi yutuq egasi ham o'z Man tanlay.